kimyoviy bog'lanishlar 4 test qaysi moddalar juftligi qattiq holda molekulyar kristal panjaraga ega demak ushbu savolda javob berish uchun kristal panjaralar haqida bilimlarga ega bo'lishimiz kerak Kristal panjaralar demak bo'lishi mumkin molekulyar demak molekulyar atomli atomli ion va metal kristal panjaralar bo'ladi aytaylik bitta kristal kub shaklidagi zarracha Kristal panjara tugunlari mana bu kubni har bitta demak qirrasida zarrachalar joylashgan bo'lish kerak demak ushbu zarrachalar molekula ko'rinishda joylashgan bo'lsa mana shu kubni qirrasida bitta molekula joylashgan bo'lsa masalan aytaylik a javobda berilgan bitta xlor molekulasi mana shu molekula, molekula kubni bitta kristalli joylashgan bo'lsa bu Bo demak molekulyar kristal panjarali bo'ladi Kristal panjara tugunida molekula joylashgan bo'lsa molekulyar kristal panjara Kristal panjara tugunida atom joylashgan bo'lsa atomli kristal panjara Kristal panjara tugunida ion joylashgan bo'lsa ionli kristal panjara Kristal panjara tugunida metal joylashgan bo'lsa agar metal kristal panjara bo'ladi Xo'p, endi tasavvur qilamiz kristal panjara tugunida molekula joylashgan bo'lsa bitta kristal panjara tuguni va ikkinchi kristal panjara tugunini o'zaro bog'lab turadigan kuch bu molekula arro kuchlar hisoblanadi molekularro kuchlar demak kimyoviy bog'lanishlarga nisbatan ancha kuchsiz hisoblanadi va bu kuchlarni osongina yo'qqa chiqarish mumkin shu sababli demak molekulyar kristal panjarali moddalar normal sharoitda odatdagi sharoitda gazsimon yoki suyuq holatda bo'ladi gaz yoki demak suyuq holatda bo'ladi vodorod bog' mavjudlari suyuq holatda vodorod bog' mavjud emaslari esa gaz holatda bo'ladi atomli kristal panjarali moddalarni esa kristal panjara tugunlarida atomlar joylashgan bo'ladi masalan aytaylik olmos atomlar demak masalan uglerod atomlari o'zaro kovalent bog' bilan bog'langan kristal panjara tugunlarini bog'lab turadigan narsa bu kovalent bog' bo'lyapti kimyoviy bog' kovalent bog' mustahkam bog' hisoblanadi va demak ancha moddaga qattiqlilik demak qiyin suyuqlanuvchanlik va qiyin qaynuvchanlik xususiyatlarini beradi va moddalarni anchagina qattiq holatga keltiradi masalan olmos tabiatdagi eng qattiq moddalardan bittasi kristal panjara tugunlarida ion joylashsa esa kristal panjara tugunlarini bog'laydigan bog' boğ, ion bog' bo'ladi ya'ni bu elektro demak elektrostatik tortishuv kuchlari bo'ladi va bu ham moddalarga anchagina qattiqlik beradi o'sha qaynash yuqlanish temperaturalari yuqori bo'lishiga olib keladi va albatta suv ta'sirida ionlarga parchalanish kristal panjarani buzilishini ham xossasini ham beradi ya'ni qutbli erituvchi ta'sirida demak agar kristal panjara tugunlarida metal joylashsa demak metal ionlari va elektron gaz demak metallarni bir biriga tortishtirib turadi ya'ni metal bog'lar bir biriga tortishtirib turadi shu sababli demak metallar plastiklik elektr o'tkazuvchanlik xossalariga qattiqlik xossalariga ega bo'ladi ho'p demak kristal panjaralar haqida ozgina tushunchaga ega bo'lib oldik endi molekulalarni tanlab olishimiz kerak ya'ni molekulaga ega bo'lgan zarrachalar kristal panjara tugunlarida molekula ko'rinishida joylashadi natriy xlor biza bilamiz ion bog'lanish demak va ionli kristal panjarada bo'ladi xlor esa bu molekula demak molekular kristal panjaraga ega bo'ladi qattiq holatda ikkalasi ham bo'lmadi bittasi ion bittasi molekular bo'lganligi uchun a javob xato bo'ldi b javobga qaraydigan bo'lsak suv va demak kremniy to'rt oksidi kremniy to'rt oksidini bilamiz qattiq modda bu qum oson suyuqlanuvchanlik xususiyatiga ge ega emas bunda kristal panjara tugunlarida atomlar joylashgan demak bitta tugun bo'ladigan bo'lsa boshqa tugunda demak kislorod bor ya'ni bu atomli kristal panjara kristal panjara tugunlarini o'zaro kovalent bog'lab turadi va juda judayam qattiq zarracha xususiyatiga ega bo'ladi qum masalan qumni suyuqlantirish ham juda yam qiyin yuqori temperaturada suyuqlanadi demak b javobga a javobdagi suv b javobdagi birinchi modda suv demak molekulyar kristal panjaraga ega bo'ldi kremniy to'rt oksidi bo'lsa atomli kristal panjaraga ega bo'ldi o'shag uchun b javobni olmaymiz ikkalasi ham molekulyar bo'lganligi yo'q s javobga qaraymiz demak kaliy yodid va natriy yodid berilgan ikkalasi ham tuz ionli kristal panjara hosil qiladi kaliy plyus yod minus natriy plyus yod minus demak ikkalasi ham demak metal metalmas o'rtasidagi bog' ion bog' va kristal panjara tugunlarida ionlar joylashadi s javob o'sha uchun xato d javob bitta javob qoldi o'zi demak karbonat angidrit bu molekula va karbonat angidrit molekulasi qattiq holatga o'tgan paytda quruq muz deb aytiladi quruq muz demak oson sublimatlanadi ya'ni qizdirilganda oson gaz holatiga o'tib ketadi hattoki suyuq holatga ham o'tmasdan birdaniga gaz holatga o'tib ketadi ruschada сuxой лед deb aytiladi ho'p demak bu molekulyar kristal panjarali modda karbontangidrit oddiy holatda o'zi gazsimon modda va qattiq holatga o'tkazish juda judayam qiyin juda past temperaturada molekulyar kristal panjarali moddalarni qaynash suyuqlanish temperaturalari past bo'ladi juda yam shundan ham bilib olish mumkin ammiak demak ammiaan h xuddi shunday qaynash youqlanish temperaturalari juda past bo'lgan modda va oddiy holatda gazsimon bo'ladi Qat holatda ham demak molekulyar kristal panjaraga ega bo'ladi demak malyukulyar o'shag uchun d variantni olamiz Xo'p, rushchara tayyorlanayotganlar uchun videoni tagida описанiada demak bitta saytni manzilini qoldiraman ссылка qoldiraman o'shanga o'tib demak kristal panjaralar haqidagi bilimlaringizni yanada oshirib olishingiz mumkin juda ham yaxshi tushuntirilgan o'sha saytda demak maslahat beraman va kommentariyada o'zinizni fikringizni yozib qoldiring ushbu video agar sizga yoqgan bo'lsa videoga layk like bosishni ham unutmang